Qizlar, sizlarga zo'r находка bilan bo'lishmoqchiman. Manga o'xshab qosh kamlar, qosh uchun fiksator Semlidan. Щётка si shunaqa zo'r, ingichkagina. Hozir bitta qoshimni bo'yadim, sizlarga ko'rsatmoqchiman. Qaranglar, qizlar. Men qoshimni bo'yadim, mana bunisi bo'yalmagan. То есть fiksatsiya surilmagan. Shunaqa zo'r ko'tarib beradi. И qizlar, umuman oq dog' qoldirmaydi. Bemalol olib ishlatsanglar bo'ladi. Качество si вообще zo'r, pulinglarga afsuslanmaysizlar. И kun bo'yi shunda o'tirib beradi, qizlar. Hozir men faqat mana shu qoshimga surganman. A bunisi bunisini ko'ryapsizlarmi? И bu qoshimda o'zi mana bunaqa tegi kamda. Hozir bunga ozgina yana тень surib yuborsam, biroz chiroyli bo'ladi. И kun bo'yi turib beradi, qizlar. 100% sizlarga javob beraman. Ishlatganlar biladi. Aynan mana shuni olib ishlatib ko'ringlar. Pulinglarga umuman achinmaysizlar. Rosayam zo'r. Hozir bu qoshimni ham bo'yayman, keyin sizlarga ko'rsataman. Qaranglar, вообще zo'rda, surilishi ham shu ishoninglar, bemalol olib ishlatsanglar bo'ladi. Uzum Marketdan xarid qilsanglar bo'ladi. Mana. Endi qosh ko'p qizlarni tasavvur qilasizlarmi, qanaqa zo'r turadi. Mani qoshim kam, и то manda yaxshi turibdi-da. Bundoq qilib yuboramiz. Mana qaranglar, hozir bunga тень surib yuborsam, вообще